Assalomu alaykum obunachilar. Bugun mana Zarkent sentriga kelganmiz. Baxtiyorjon ukamizni sexiga tashrif buyurganmiz. Gazoblok chiqarishadi. Kimga gazoblok kerak bo'lsa, telefon nomerini qo'yib beraman. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Yana bitta yangilik, bugungi kunda 5 kunga скидка qildik. 5 kunga reklamalarimiz полный mutlaqo tekin qilib berdik. Ko'pchilik скидка qilmaydi. Скидка emas, общий tekin qilib berdik. 5 kunning ichida murojaat qilaverasizlar. Qanaqa reklamalaringiz bo'lsa, tekinga olib beramiz. Baxtiyorjon, yaxshimisiz? Alaykum, Sog'liqlaringiz aka. yaxshimi? Yaxshimisiz? Tanishtiring. Nechiga nechi gazobloklar? Xo'p, aka, hozir gazobloklarimiz standart размер da. Standart. Ha, 20 ga 30 ga 60. 20, Hozir, ha. Uy ko'tarishga shunaqa размер da, standart размер da ishlatilyapti. Va hajmdagi, misol, boshqa размер lardan so'rashsa, qilib beramiz. Qilib berasizlar. Xohlasa, ha. Necha kilo bo'lib qoladi quriganda? Xo'p, quriganda, aka, 500larimiz, sertifikatlarimiz bor. Дом larga ham beramiz. 500 markalilarimiz Sement 24 kilo. ishlatasizlar. Ha, 24 kilo shu. 24 kilo. 24. Aka, quriganda bo'ladi. Quriganda. Hozir ho'l holatida 27 kilo. Hozir 27 kilo, ha. D 600imiz bo'ladi, aka, u 30 kilo bo'ladi. 30 aka. kilo, ha. Shu ikki xil markamiz bor, aka. Anochi перегородка ga uradiganlar. Перегородка larimiz, aka, 12 размер li bo'ladi. 12 размер lilarimiz 13 kilodan bo'ladi. Namangan Toshkentnikidan yaxshi deyapti. Bemalol murojaat qilaverasizlar, garantiya berasizlar, a? Garantiya beramiz. Garantiya. Qanchadan qilib beramiz endi bizni obunachilar chiqsa? Aka, obunachilar chiqadigan bo'lsa, sizni hurmatingizdan, aka, доставка si bilan Доставка si ichida. Доставка si ichida mana shu 20 kilometrgacha, aka, 18 mingdan qilib beramiz. 18 mingdan uyiga boradi. Uyiga boradi, aka. Mana ko'ringlar, mana gazobloklar 18 mingdan uylaringga yetib boradi. Mana Zarkenga tashrif buyurganmiz. Bemalol telefon nomerini qo'yib beraman. Bemalol telefon qilaverasizlar. Gazoblok kerak do'stlaringga jo'natib qo'yasizlar. 5 kun 20, 21 yanvargacha reklamamiz tekin. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Tekinga reklama olib beramiz. Скидка. Rahmat, sog' bo'linglar.